Gap yo'q, o'shanga olib keting, доставка sini ham beraman. Arra bo'ladi, 11 million berasiz, 200 million. Yo'q, aka, jon aka, man aytganimda, aka, o'shanda misol minchadan bo'ladimi, olib ketasiz dedim, aka. Buni, aka, 100 ming, 50 mingiga qarash kerak emas, aka. Endi Nechi pul deyapsiz siz? 11 400 000ga qilib beraman. Ha, nechi pul so'rayaptilar? 11 million. Ha, bering. Nechtasi savdo bo'lyapti? Ikkitasi. Bering, bering, obunachi. Bering salomni. Barakasini bering. Nech pul deyapsiz, nech pul qilishyapti? Instagram obunachilarimiz ko'rib Bilas turibdi. Qo'chqorda ham ko'rsatib bering, aka. Qo'chqorlarni ham ko'rsatib bering. 6 milliondan dedim. Hop. 6 milliondan narx aytdim. Akam tushib bering, banaqa bering deyavdilar. Ha, bo'pti dedim. Ikkalasiga mayli 300 ming, 400 mingdan narxini tushirib berdim, aka. Hop. Hozir 5 million 600 ming so'mdan bo'lyapti, aka, o'shanda. 5 million 600 mingdan bo'lyapti. Man 5 million 700 ming so'mdan qilib berasiz deb. Va 5 million 600 dan deyapsiz, aka. 200 ming so'rayaptilar ekan, Salohiddin. Salom aka, xursandchilikka bering. Hozir mana ko'rdingiz-ku. Bering, bering. Barakadan keyin 200 ming so'm Aka, o'tib bitta namanganlik narsa. akalar. Misol, xudo xolasa, baraka toping, olib, agar shu atrofda bo'ladigan bo'lsa, aka, доставка sini o'zingiz qilib olasiz, aka. Gap yo'q, aka. 11 million 200 ming so'mga, akalar, baraka bo'ldi mana shu ikkita qo'chqorimiz, akalar. Bundan yana obunachilar so'rasa bormi? Aka, xudo xolasa, tayin ko'p. Hurmatli obunachilar, buni sheriklari bor ekan, mana ikkovi. Доставка sini o'zlari qilib oladigan bo'lishdi. 11 million 200 ming so'mga baraka bo'ldi, akalar, mana. Kimga mana shunaqa qoni toza, сорт i toza, liniyali, mana sog'liq, qanaqa qo'y desalar ham bor. Mana shu qo'raga kelsalar ham Salohiddin ishlarni bitirib beradi, akalar. Salohiddin ishlarni bitirasizda kelishsa, Inshaalloh, xudo xolasa, obunachilaringiz kelinaveradi, soni ko'p. Quruq ketishmaydi. Tayi tugamaydi, aka, xudo xolasa, mana ko'rishyapti-yu. Bu sherilarimi? Akalar, mana. Sheriklari bor ekan, bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Salohiddin nomerlarni qoldiramiz, bemalol telefon aloqaga chiqaverasizlar, akalar, mana. Soni bitta, ikkita, uchta, to'rtta, besh, olti, yetti, sakkiz, to'qqiz, 10, 11, 12, 10, 13 bosh bor ekan, akalar, mana.